Assalomu alaykum, O'zbekiston! Balandroq, o'zbek o'ziga bek! Alhamdulillah, g'alaba berdi Allohim, Allohimga behisob shukrlar bo'lsin. Men bir oddiy bandaman, shunchaki yo'lovchi. Menga bergan ne'matlar egasi bu Allohdir. Menga ko'maklashgan akalar bor, hammasiga rahmat. Prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev, boringizga shukur. O'zbekiston yurtimizni tinch osoyishta saqlaganingiz uchun Otabek Umarov aka, rahmat. Sportga shuncha rivoj qo'shganingiz uchun Ichki ishlar vazirligiga kattakon rahmat, bizga shunday sharoit yaratgani uchun. Murodilla aka, rahmat akajon, men huddaladim. Murodxon aka, Shuhrat aka, rahmat. Qashqadaryo, Surxondaryo, rahmat mani viloyatdoshlarim. Akajonim, joylaringiz jannatda bo'lsin. Ukangiz yana bir bor huddaladi. Alhamdulillah. Ahmad Daba ana endi yeb ichar, ertalabgacha bo'ladi Namanganda. Кто следующий для тебя? Ey, Erka bilan qaytasan, bovurim. Erka Bulonjon aylanib kelay. Ana endi бороться qilaman. Xohlasang 5 raund, xohlasang 3 raund. Qo'ling faqat havoda giraylanadi. Men seni yerda sutarib, xuddi shunaqa bo'g'aman. Xudo xohlasa inshaalloh. Следующий любой боец, медийный боец, Сатурн готов. Alhamdulillah.